Allah ibadetke buyurarken roza, mesela rozaga, zakatke, hacge buyurgen, namazga buyurgen en köp buyurgen Kur'an'da. Buyruğunu arkasından köp degen sözü işletkenmez. Mesela namaz okuyun köp degenmez. Zakat verin köp degenmez. Roza tutun köp degenmez. Belki fakat zikirde şunu etken. Kaçan vezkurullaha Allah'ını zikir kılın degen sözü kese Allah'ın arkasından kethiren kere. Köp zikir kılın. Allah özge özge amellerde Allah özge ibadetlerde buyurganda özge ibadetke buyurgan paytda o şey ibadetlerin arasından zikirde daim köp sözünü koşup aytgan. Ulamalar savol qilishgan, nechta bo'lsa zikir köp bo'ladi desa, köpning eng kami 1000 ta deyishgan. Köp zikir qil deyaptimi? Köpning eng kami 1000 ta. Köp salavat ayting deyaptimi? Köpning eng kami 1000 ta. Köp istig'for ayting deyaptimi? Ko'pning eng kami 1000 ta, ya'ni bir kunda. Ko'pning eng kami 1000 ta deb aytishgan aksar ulamolar. 300 ta deganlar ham bor, lekin aksar ulamolar ko'pning eng kami 1000 ta deyishgan. Alloh o'zining zikriga buyurgan paytda ko'p so'zini qo'shib, ko'p zikr qiling degan. Hatto jang maydonida ham, yolg'iz holatda ham, jamoaviy holatda ham, hamma holatda. Mana bulardan murod Alloh taologa bandani bog'lash va banda Alloh subhanahu va taolo bilan birga bo'lishligi doim. Bundan bandani islohi kelib chiqadi. Amallarida ixlos paydo bo'ladi, chunki u o'zini o'ylamas, Allohni o'ylab yashayotgan bo'ladi. Ubay ibn Ka'b aytganlaridek radhiyallohu anhu, kimki ertalab tong ottirsa-yu eng katta o'yi Alloh bo'lmasa, u Allohdan emas deganlar. Ana shu holatni kasb qilish bo'ladi. Tushunarlimi? Shuning uchun zikrda qalbni ishlatish yoki ko'p zikr qilish buyuriladi.